Savol. Banklarda mikroqarz berilmoqda ekan. Mikroqarz olish va qaytarish tartibi haqida ma'lumot bersangiz. Umuman mikromoliyalashtirish sohasini yanada rivojlantirish, keyin o'sha moliyaviy ommaboplikni oshirish bo'yicha 2019-yil 23-yilda mikromoliyalashni xizmatlarni ommaboplikni oshirish to'g'risida prezidentimizning qarorlari qabul qilingan. O'sha qarorda mikroqarz bo'yicha yoritib o'tilgan. Mikroqarz bu o'sha moliyaviy xizmat turi bo'lib turib, bu qisqa muddatga beriladi. Qisqa muddatga beriladi, hujjatlashtirish, rasmiylashtirish jarayoni ham juda ham sodda. Ariza beradi, pasport nusxasini beradi va o'sha 1 yillik daromadini o'sha bankka taqdim qiladi. Bu jismoniy shaxslarga mo'ljallangan, bu o'sha fuqaro 1 yillik daromadidan kelib chiqib turib 50 million so'mgacha bo'lgan mablag'ni olishi mumkin. Fuqaro o'rtasidagi shartnomaga asosan, odatda har oyda bir marta fuqaro tomonidan mikroqarzni so'ndirish uchun to'lov amalga oshiriladi. Endi bu to'lovni amalga oshirilishida fuqaroni ish haqqi va unga tenglashtirilgan to'lovlar orqali mikroqarz so'ndirib boriladi. Endi hozirgi kunda masofaviy bank xizmat turlari ham kengayib ketgan. Endi nafaqat bankga kelib turib to'lovni amalga oshirish hojati ham qolmagan. O'sha har bir tijorat bankini deyarli har birida mobil ilova elektron xizmat turi mavjud bo'lib turib, o'sha mobil ilovasi orqali ham o'sha to'lovni amalga oshirish mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda o'sha tijorat banklari o'sha o'zini sharoitidan kelib chiqib turib, foiz stavkalarini o'zi belgilaydi. O'sha kredit qo'mitasi orqali, o'sha kredit siyosati orqali foiz stavkalari belgilab beriladi. Hamma bankda bu xizmat turi joriy qilingan.